Deyarli barcha ayollar temir tanqisligini boshdan kechirishar ekan. Uni o'z vaqtida to'ldirish zarur bo'ladi. Temir tananing normal ishlashi uchun zarur bo'lgan eng muhim elementlardan biri bo'lib, u kislorodni mushaklar va miyaga yetkazib berishga yordam beradi. Ayollar kuniga 18 mg, homilador ayollar esa 27 mg temir moddasini qabul qilishlari kerak. Eng oson yo'li uni oziq-ovqat mahsulotlaridan olishdir. Ushbu videomizda siz qaysi mahsulotlar kamqonlikda yordam berishini bilib olishingiz mumkin. Mol go'shti. Qizil go'shtni birinchi navbatda xolesterin tufayli tark etmaslik kerak. Masalan, mol tili nafaqat temir, balki vitamin B12, shuningdek selen moddasi ham o'z ichiga olar ekan. Haftasiga kamida bir marta mol go'shtini iste'mol qilib turish kerak. Tovuq sonlari. Qizil paranda go'shtidagi temir moddasi tanaga oson singadi. Tovuqning eng foydali qismi oq go'shti hisoblansa-da, qizilini ham e'tibordan qoldirmaslik kerak. Quritilgan o'rik. Bu yorqin rangli quritilgan mevalarning atigi yarim stakanida 2 mg temir va 160 kaloriya bor ekan. Bundan tashqari, quritilgan o'rik tarkibida C vitaminiga boy va saraton rivojlanishiga to'sqinlik qiluvchi antioksidantlar mavjud bo'lar ekan. Faqat shakar shirasiz tayyorlangan quritilgan mevalarni tanlash kerak bo'ladi. Loviya tez-tez iste'mol qilinadigan juda foydali dukkakli mahsulotlardan biri bo'lib, uning tarkibida folik kislotasi hamda temir moddasi mavjud ekan. Qovoq urug'lari. Nafaqat mazali, balki juda foydali qovoq urug'ida 4,5 mg temir bo'lishi aniqlangan ekan. Shuningdek, kalsiy, oq sol va rux moddasi ham mavjud. Bu yurak uchun juda muhim komponentlardan biridir.